Menga o'tir, o'tir. Zaboni shirin. E, qayerda ko'ruvdim bu qizni? Go'zalsan, bevafo, dillarga. Ha, nimadir заказ berasizmi? Yo, sherigim kelsin hozir. Yo'q, restoranda emas. Yaqindagina ko'rdim-ku. Qayerda edi? Ne qoshingni o'chirib olsan, qayerga deb so'rayapman. Chilonzorga. E, bunaqa qiz taksi qilmaydi-ku. Esla, O'tkir, esla, qayerda turuvding? Massajga sizmi? Ha, men. Hozir moy olib keling. Yo'q, e, bunaqa qiz nima qiladi massajda? Yaqinda ko'ruvdim. Dillarga holatlar. Esladim, kutubxonada ko'ruvdim bu qizni. Baxtimni topdim. Nima qilib bo'lsa ham mana shu qizga uylanaman. Charchamadingizmi, O'tkir aka? Yomon charchadim lekin to'y bilan. Mana ularni ham qolaverdi. Hozir moy olib keling, bir sekund. Yixti! Kinalan kursi massajda ko'rgan ekanman-ku. Shabshabi to'yona, kelin domod yagona. Ey shabshabi.